Açık aygen. Orkalar mı? Açık. Aaa bana bana. Yazılı bu ne gel? Korktum ya. Hücretleri var ha? Abi ya. Korsatı bu da lan. Kura alakalı. Moşuna kılıp yasat koştu. İçki kalatları hem. O da göz alakalı. Ha şu zor. Moşuna kılıp yasat koştu. Şirik cahitli yok. Suyaklarımız bütün. Kraskar adnu. Kraskar adnu. Vay, en kızı kamerine kraskar adnu. 2001 yıl gibi yürkemiz bu lan. Moşuna mı? Geniş kuldeyemiz bunu. 1800 akeler bana koruyla bugün şurada naman ya hafta maşina bozor anca arz olaşıp etti mi değil mi? 1800 akeler sor açtı mı? Sor açtı mı? Kaçı gibi vermedik? Yukarısı. Nakdı. Nakdı. 12 milyonla otu kosa geliş. Assalamu alaikum dostlar. Bugün sizler buna Omatuz kanaldan Davron Bey. Akeler bugün naman ya hafta maşina bozoruna geldik. Bir yerde bana. Kort turgan ila de chiqon narxlarini e'tiboringizga havola qilamiz. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, telefon raqamlar ekranda bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Video albatta like tugmasini bosishdan chiqmasin. Barchaga yaxshi kayfiyat tilagan holatda videorolikni boshladik va kommentariyda ham yozib qo'yinglar, qaysi avtomobillarni ko'rish xohlaysizlar. Biz ushbu avtomobillarni chiqarishga harakat qilamiz. Birgalikda videorolikni tomosha qilamiz. Qiziqqan akalarimiz diqqatiga birinchilardan ko'rsatib o'tamiz. Tanishtirib, 2001-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasini ko'rsatib o'taman. Ish holatlarimiz, pol holatlarini ko'rsatib o'taman. Yaxshi holatda turibdilar. Audio sistemamiz yo'q ekan. 260 mingga qarab ketyapmiz. Xo'p, chaqonlarni qada qo'yishgan. Pol holatini ko'rsatib o'tamiz. Kraskalari qanaqa aka buni? 30-40% kraskamiz bor. Suyaklari butun. Xo'p, 2001-yilgi birkamiz bilan ko'rinib turibdilar. Mashina benzinda holatlarini ko'rib turibsizlar. Narxiga necha pul deyamiz aka buni? 20 million. 20 million kami bor. Kelishtirib beramiz. Biz yopib olgan mana bu tomondan ko'rar ekanmiz. Balonlarni ko'rsatib o'taman. Zapaskamiz bor-a? Zapaskamiz yo'q. Gazga ruxsati bor. Bo'ldi, gazga ruxsati bor ekan. Ichki holatlarini ko'rsatib o'taman. 20 million kami bor. 20 million narx aytishyapti. Aka so'rashdimi? So'rab turishibdi. Qanchaga bermadik? Yuqorisi. Naqdi. Naqdi. 12 milliondan o'tib qolsa kelishib qolamiz. Pul yetmagan akalarimizga variant yo'llarimiz. Variantdan qilib beraman. Bo'ldi, akalar, qiziqinglar. Ana, variant yo'llariga ham bor ekan. Xo'p, dokument hamma yo'q, muammo yo'q, ketib ketaveradi. Nima qilamiz? 50 nomerni. Bo'ldi. Telefon raqamini berib yuborasiz. 99-lik kodi bilan 321 0989. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, mana ko'ringlar, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. 2001-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasini e'tiboringizga havola qilaman. Mana Namangan avtomashina bozorimizdan ikkinchi Tico avtomashinamizni ko'rsatyapman. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, 2000 dan yuqorida qiziqqan akalarimiz bo'lsa, mana 2003-yil birinchisini ko'rsatdim. Mana bu Tico avtomashinamiz 2001 edi, mana bo'lsa 2003. Ko'ramiz, narxlari bilan tanishamiz, holatlarini ko'rsatib o'taman boshidan. Xo'p, balon holatlarimiz, yaxshi kalpaklarimiz qo'yilgan holatlarini ko'rsatib o'taman. Xo'p. Bunichi. Akoylarga ozgina e'tibor berish kerak. Xo'p. Chiq holati. U ko'riklarda almashtirish kerak ekan. Pol holatimiz yaxshi ko'rinib turibdi, barlarimiz bor. Xo'p, sidinalarimiz tomini ko'rsatib o'taman. Va bunda ham audio sistemamiz yo'q ekan. 627 ming yo'l yurgan ekanmiz. Ona mehnat qilgan ekanlar. Zapaskamiz bor ekan. Mana ko'rgan bo'lsanglar, zapaska bor. Orqasini ochmadim. Pol holati yaxshi turibdi. Oldini bir ochim oldi. Hoppa. Kraskasi qanaqa buni endi? Kraskasi bor, aytmaydilar. 2003-yilgi birkamiz bilan ko'rinib turibdilar. Mashina benzinda holatlarini ko'rib turibsizlar. Zapaskalarimiz bor, ko'rsatib o'tdim buni. Narxiga necha pul deyamiz buni?
Narxi 1800 dollar kam bo'lgan. 1800 akalar, mana ko'ringlar, bugun juda Namangan avtomashina bozori ancha arzonlashib ketdimi deyman. 1800 kami bor, bermaganimiz 1400 ga bermadik. 1400 ga bermadik, naqdga. Yo, ajnaniyasi bor. Naqdga 1400 ga bermadik, 1400 ga o'tsa kelishamiz, xudo xolasi. Pul yetmagan akalarimizga chipchasi beramiz. Kelishamiz unisiga ham. Xo'p, u yo'liga ham, bu yo'liga ham kelishaveramiz deyshatdilar. Dokumentalni hamma yog'i bitaveradi. Bo'l, telefon raqam berib yuborasiz. 99lik kodi bilan 865 93 28 aloqaga chiqib yuborasizlar akalar. Mana navbatdagi Tiko avtomashinasini e'tiboringizga havola qilyapmiz. 1800 kami bor, 1400 naqd pul qilishdi, 1400 ga bermadik va 1400 dan o'tsa kelishamiz, variant yo'llarimiz bor deydi. Aloqaga chiqib yuborasizlar, telefon raqamlari ekranda. Akalar, navbatdagi Tiko avtomashinasini e'tiboringizga havola qilamiz. 2001-yilda ishlab chiqarilgan Tiko avtomashinasini tanishtirishni boshladim. Xo'p, juda chiroyli holatda turibdilar. Pol holatlarini ko'rsatib o'taman. Pol holatlarimiz yaxshi, ko'riklar tashlab qo'yilgan, barlarimiz bor. Gilamchalarni qo'yib qo'yishibdi. 955 ming yo'l yurib qo'ygan ekanmiz, lekin ancha xizmat qilgan ekanmiz. Audio sistemamiz joyida. Sijinalar, pardalar, mana ichki holatini ham chiroyli qilib qo'yishgan. Tom holatini ko'rsatib o'tayapman. Salonlari ham hamma yaxshi. Salonlarni chiroyli qilib qo'yibsiz. Zapaskalarimiz bormikan? Zapaska orqa tomonda mashina bor ekan, ochishga sal noqulay, o'shaning uchun ichki tomondan ko'rsatdim. Bugun mashina bozorida kluch, zapaska, pol holati va ideal holatda. Zo'r turibdi. Mana shu zo'r. Mashinani qo'yib chirik yeri yo'q. Chirik joyi yo'q. Suyaklarimiz butun. Краска родной. Вай, эң кызыгы мана краска родной. 2001-йылгы биркамыз белән, машинабыз бензинда, аккумулятор, моторларымызны күрсәтеп үтәмен. Расходыбыз юк, Худо халасы. Расход юк. Хоп, ничә пул диябыз буны? 3000. 3000 келиштырып беребез. Келиштырып беребез. Бермәгәнебез канча булды? 2,5 ге бермә. Нақдкә, я 1-2 ай аждынасы бармыды? Нақдкә. 2,5 ге бермәди, 2,5 ны отса келишип калабыз, Худо халасы. Pul yetmagan akalarimizga 1-2 oyga variant yo'llarimiz yo'q. Faqat naqdga. Naqdga. Uzoqqa 1-2 haftaga yo'l qo'yib yuraveramiz. 1 hafta, 2 hafta bo'lsa men chunki uy oldimda. Aha, shunga zarur. Zarur uchun ham keldim. Bo'lmasa sotadigan mashina emas. Hamma yerda. Hozir holati chiroyli. Minib yuribman. Ko'rinib turibdi. O'zim minib yurgan mashinam. Rasxod yo'q, Xudo xolisi dokumenti bitaveradi. Aha, bitaveradi. Bo'ldi, telefon raqamini berib yuborasiz. Telefon raqam 90 3-lik. 93-lik. 93-lik kodi bilan 267. 267. 3057. 3057. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqinglar, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Navbatdagi 2001-yilda ishlab chiqarilgan Tiko avtomashinasini e'tiboringizga havola qilyapmiz. Holatlari zo'r, rasxodi yo'q, Xudo xohlasa benzin quyib minilsa bo'ldi deyishdilar. Aloqaga chiqib yuborasizlar. Albatta, Tiko avtomashinamizni tanishtirishni davom etdim. 2002-yilda ishlab chiqarilgan Tiko avtomashinasini ko'rsatib o'taman. Chiroyli qilib, mashina qilib yasatib qo'yishibdi. Ichki holatlari ham o'ta go'zal holatda turibdi. Xo'p, tashqi tomondan boshlayverdim tanishtirishni. Balon holatlarini ko'rsatib o'taman. Diskalarni qo'yib qo'yishgan chiroyli qilib, elegant diskalarimiz bilan turibdilar. Xo'p, orqa qismlar 4 tala balon ham yangi qo'yib qo'yilgan ekanlar. Mercedes bilan o'ta chiroyli holatda turibdilar. Ana orqa ko'rinishlarini ko'rsatib o'taman Tiko avtomashinamizni. Va ichki holatlari chiroyli qilib yasatib qo'yilgan ekan. Pol holatlarimiz ko'riklar tashlangan. Sidinalar, tom holatlarimiz yaxshi. Audio sistemamiz ishlab turibdi. Yurganimiz qancha ekan? 171mi? O'ziniki. Xo'p, mashina benzinda 2002-yilgi berkamiz bilan ko'rinib turibdilar. Mashina yurib turibdi. Holati zo'r, yaxshi turibdilar. Xo'p. Zapaskalarimiz bor aka? Bor. Narxiga necha pullayamiz? 3000. 300 kami bor. Qanchaga bermadik? Naqd. Hali baho bo'lmadi. Kelishib qolamiz Xudo xohlasa. Pul yetmagan akalarimizga variant yo'llarimiz? Yo'q, variant yo'q. Faqat naqdga. Bir oyga yo'l qo'yib beraylik. Bo'ldi.
Fakat nakit ekan. Bo'ldi, dokument hamma yog'i cho'tki bitib turadi, mashinada rasxodimiz yo'q. Kraskasi qanaqa? Bitta eshigida bor holat. Bitta eshigida bor. Qolgan joylari yaxshi, xudo xolos sharmanda qilmaydi. Yo'q. Bo'ldi, telefon raqam berib yuborasiz? Yo'q. Nechilik kodi bilan? 90275. 90lik kodi bilan 375. 63 63. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Xo'p, aloqaga chiqib o'rasizlar akalar, qiziqqan akalarimiz bo'lsa, mana navbatdagi. 2002-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasini e'tiboringizga havola qilamiz. Holat o'ta chiroyli, tashqi tomoni ham, ichki tomoni ham chiroyli bo'lgan. Yon eshigida kraskamiz bor deyshtir, qolgan joylari yaxshi, xudo xolosa rasxodi yo'q deyshtir. Navbatdagi Tico avtomashinamizni e'tiboringizga havola qilamiz. 1997-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinamiz. Hop, koreyski variant. Ha, elektronika oyna ko'tarib tushirgichlarimiz, holatlarimiz mana pol holatini ko'rsatib o'tdim. O'tta chiroyli qilib qo'yilgan ekan. Mana shu jiz etdi mana shu Tico'ni ko'rib boring. Hop, ko'riklarni chiroyli qilib qo'yilgan. Barlarimiz bor, chuqurlarni qadab qo'yilgan, pardalar qadalgan, tom holatini ko'rsatib o'taman. Audio tizimimiz ishlab turibdi. Ko'rib turganingizdek 462 000 yo'l yurgan ekanmiz. Hop. Orqa holatlari chiroyli holatda turibdilar. Va zapaskamiz yo'q ekan. Pol holatini ko'rsatib o'taman. Pol holatlarimiz yaxshi holat. Pol holati yaxshi, chirigan, netgan joylari yo'q. Xudo xolasa. Balonlarni ko'rsatib o'taman. Kalpaklarimiz joyida, hamma yog'imiz joy-joyida. Kraskalar qanaqa, akajon? Endi mana qapshiklar bo'ladi-ku. Aha. O'shalar uni kraska bo'ldi. Mana shu joyda xolos. Qolgan strashni joylari yo'q, xudo xolasa. Ichki holat o'ta chiroyli, o'ta go'zal. Ana. 1997-yilgi berkamiz bilan ko'rinib turibdilar. Motor nimalarda rasxodlarimiz yo'q, xudo xolasa benzin quyib minsa bo'ldi. Chopaveradi. Motorlar zo'r. Narxiga nech bo'ldi? 2800 ozgina kami bor. Ana, 2800 ozgina kami bor deyshaptilar. Qancha so'rashdi, qanchaga bermadi? 2300 ga bermadik. Naqdga yo 1-2 oy ajdanasi bor. Yo, ajdanasi. Naqdga bermadik. Va xolisa o'tib qolsa kelishib qolamiz. Dokumentlari bitiradi. Bo'l, telefon raqam berib yuborasiz. 90 4lik. 4lik kodi bilan 273 11 74. Aloqaga chiqib o'rasizlar, bitta narsani so'rab o'taman. Pul yetmagan akalarimizga variant yo'llarimiz. Endi ko'p kelmasa 5-10 kun. 5-10 kun kelishib qolamiz, xudo xolisa. Rasxodi yo'q. Chiroyli qilib mana ko'rib turganingizda olgan odam tekshirib ko'rib olaveradi. Muammosi yo'q, benzin quyib minsa bo'ldi deyshtir. Aloqaga chiqinglar, telefon raqamlar ekranda, narx navosini kelishib. E'tiboringizga havola qilamiz. 2000 dan yuqorida so'ragan akalarimiz diqqatiga 2003-yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinamizni e'tiboringizga havola qilamiz. Gazlashgan, baholasi mana ko'rsatib o'taman. Assalomu alaykum. Hop, audio tizimi joyida yurganimiz qancha ekan? 415 000 yo'l yurganmiz. Pol holatlarini ko'rsatib o'taman. Chuqurlari qadab qo'yilgan, pardalar qadalgan, tom holatlarimiz yaxshi holatda turibdi. Hop. Zapaska so'raymiz, zapaskalari bor, kabinkalarda gazi bor. Gazi bor, ha? Temir balonlari ham bor. Temir balonlarigacha bor ekan. Gazlar o'rnatilgan, ha, orqa ham ochiq ekan. Orqalari ochiq. Ha, mana. Gazlar o'rnagan. Ko'rib turgan. Hujjatlari bor, ha? Hamma yo'q. Xo'p, yozilishgan hujjatlarimiz bor, balon holatlarini ko'rsatib o'taman. Mana o'sha oldi qismiga yetib keldik. Motor akkumulyatorlarimiz, gazlarimiz 2003-yilgi berkamiz bilan ko'rinib turibdilar. Sizdami aka bu? Kraskalari qanaqa? 50% kraska bor. Lekin ko'chib qo'yganiga kraska qildirib olgan. Suyaklarimiz butunlik. Suyagi butunligida turibdi. Xo'p bo'ladi. Narxiga nechi pul bunisi? 2700 ozgina kami. 2700 kami bor. So'rashdimmi unga? 2200 ga bermadim. Qancha? 2200 ga. 2200 ga bermaymiz. Naqdiga. Xo'p. Bu ham o'sha variant. Nimalari? Telefon raqamlari ham o'sha. Xo'p bo'ladi. Bu ham sizdan, ha? Bo'ldi. Xo'p, navbatdagisini ko'rsatib o'taman. Akalar, telefon raqamlar ekranda. Bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Navbatdagisi 1997-yilda ishlab chiqarilgan berkalarimiz bilan ko'rinib turibdi. Ushbu Tico avtomashinamiz benzinda. Xo'p, motor, akkumulyatorlarimiz ko'rib turibsizlar.
Hop, kalpaklar koyulgan, balon holatlarini ko'rsatib o'taman ve ichki holatlar. Kraskalari qanaqa buni? 30% kraska bor. Hop, motor 111 ming yo'l yurgan ekanmizmi voy? Ko'rdinglarmi 111 ming yo'l yurgan ekanmiz. Audio sistema joyida, bol holatini ko'rsatib o'taman. Ko'riklar tashlab qo'yilgan, chuqurlarni qilib qo'yilgan, barlarimiz bor. Ama chiroyli qilib yasatib qo'yilgan kechki holati. Tomni ko'ringlar, pardalar qadar mana. Ana shu mashina qilib qo'yishdi. Bu 111 ming o'zinikimi? 111 ming? Bo'l, spidometri tochni emas ekan. Xo'p bo'ladi. Narxiga nech pullayamiz buni? 21 million ozgina ekan. Ana 21 million ozroq kami bor. Qancha so'rashdi bunga? 17 ga bermadik. 17 dan o'tib qolsa kelishib qolamiz, xudo xolasa. 30% kraska dedik-a. Mashina benzinda, dokumentlari bituradi, xudo xolasa. Xo'p, telefon raqami mana ekranda ko'rinib turibdi. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, mana, ha? O'qlari ham bor. Mana o'qlarigacha bor ekan mana. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa mana 3ta chek avtomashinalarimiz turibdi. Qo'ng'iroq qilaverasizlar, qiziqqan akalarimiz aloqaga chiqib, narx-navosini kelishib xarid qilishingiz mumkin. Ushbu ko'rsatgan avtomashinamiz 1997 yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinasi edi. Aloqaga chiqinglar akalar.